Ishlarim barma-barim qalab xal. Karantin tugasa gelmagan, uchubla bang misoli bir kapta onamni ko'rgani boraman. Keyinchi sotib olib non, qaymoq, qand, qo'rs shirinlik, qarsildoq, yo'llar ham bo'lsa sal uzoq. Xolamni ko'rgani boraman. Jigarim, qondoshim, yaqinim. Dardkashim, ko'zlari chaqinim. Ey bo'lmaydimi men chaqirim. Opamni ko'rgani boraman. Dilbandim, jigarim, yagona. Yengili og'rimda bo'lgan parvona. Otamdan qolgan bir otam. Ukamni ko'rgani boraman. Ko'zlari kulganim, sog'indim. Indamay bildirmay borib jim to'ldirib olamni bor yo'g'im. Singlimni ko'rgani boraman. Qadriga yetdim ko'p o'tib, ba'zida qo'yganman kuttirib. Yo'l ochilsa u choq o'tirib, hammani ko'rgani boraman.